Инденим кием маркезы тақдим етеді. Izlayotganingiz sizni ham izlamoqda. Gapir! Nima gapirmayapsan? Salomlar. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Sizlar bilan yana ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Assalomu alaykum bizni intizorlik bilan kutib o'tirgan aziz yurtdoshlar. Aziz teletomoshabinlar, MTV Showkids'ning bugungi mehmoni o'zbek shou biznesida o'z o'rniga ega bo'lgan san'atkor Yorqin Xo'ja Umarov. Ana, to'g'ri. Haqiqat. Bugunda Sulola bent ancha zo'r ekan. Qo'sholing, agar qo'shilish xohlasangiz, sabob band bo'ladi. Sabob. Bolalar quvamiz ham. Hayomsizlar, ana sizlar qo'ming. Darvozadagi, lekin o'xshamad chiqqaningiz. Nimaga? O'xshamadi. Zo'r. Ko'rsatingmi? Ha, boshlang qo'y. E'lon qil ko'raman. Ha, bo'l, bosh. Ha. Tomosha qiling, master qiling. Aysel tomoshabinlar, MTV Showkids'ning bugungi mehmoni o'zbek shou biznesida o'z o'rniga ega bo'lgan san'atkor Yorqin Xo'ja Umarov. Ana ular mana. Qo'y. Bu endi Yorqin Xo'ja Umarov. Ana. Marhamat, joyingizni egallashingiz mumkin. Bir iltimosim bor. Xo'p. Ismingiz chiroyli, Yorqin Xo'ja, o'zingizga mos. Bir sal uzroqda. Maylimi sizni Yorqin aka desak, agar yo'q desangiz, Yorqin Xo'ja aka deymiz. Mayli, Yorqin aka deyveringiz. Rahmat. Uzoqdan olib qo'yaman. Masofadan so'raysiz. Masofadan. Mana bilaman. Siz Timurni joyida o'tirgansiz avvallar boshlovchilik qilib. Timur meni joyimga o'tirib olibdi-da hozir. O'zgardi. Nima kulasan? Nima deganingiz? Nima demoqchisiz endi? Endi bu gapingiz bilan MTV Show Kids'da MTV Show kuchliroq demoqchimisiz? Endi bu albatta bu. Bellissimo. Bram kamtasiz. Yorqin aka, baribir keyingi mavsumda chiqmaysiz. Unaqa paxtani qo'yavermang. Nimaga keyingi mavsumda chiqaman, o'rtoqlar? Bo'ldi, biz egalladik. O'sha xalqni ko'ziga biz ko'rinyapmiz. Shunyapsizmi? Mana o'rtoqlar, MTV Show'da zo'rmidi yoki MTV Kids'mi? MTV Show Kids. Ana. Nima? Chunki bizni ota-onalarimizda. MTV Show'mi? Mana ko'rdinglarmi? Qo'ynimizda ilon saqlagan ekanmiz. Qara, Timur, qara. Mayli. MTV Show'da, lekin mana bunday choy ichmagansiz. Qani? Bu choyga ikkalamizning mehrimiz qo'shilgan. Bu choyni ichsangiz, aldamaysiz, bolalikka qaytasiz. Bemalol ichaverib, qo'rqmang, shuna qo'shiling. Alayza. U rostdan qaytardim. Qaytardimmi? Qaytardim. Ana, qaytardim. Ana, endi sekin-sekin savollarga o'tamiz. Ana, o'tamiz. Yorqin aka, siz Sulola Band'dagi ishtirokchilardan juda ham qattiq qo'l tugansiz sizlarga. To'g'rimi? Sozandaligim. Yo'q, sozandaligi qattiq qo'l. Biz shunday eshitdik, lekin. Bizda ahil inoq jamoamiz. Ha, nega oxirgi paytlarda birga yurmayapsizlar? Ha. Birgamiz? Qattan chiqdi bu. Yo, mana Danishaligi akamiz bor-ku. Eski shahar grupasiga o'tib ketdilar, to'g'rimi? Eski shahar grupasi Jasmin. Ha, yo'q. Yo'q, mana hozir oydinlik kiritamiz. Eski shahar bendi prodyuseri bizani guruhimizani udarniki Bekzod.
Lekin gruppaning sozandalari boshqa. Guruh prodyuseri biza bilan ishlaydi. Lekin ishoning Slova Bandda sizdan ko'ra o'sha yigit mashhurroq. Mashhurroq. Ha. Slova Banddami? Ha. O'zingiz aytingi shunga. Agar tez yozsa mana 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 deganda bunday qilasiz-ku. Mayli, men qancha mashhur bo'lsa shuncha xursand bo'laman. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Mana Yorqin aka qora ko'z bo'y-bo'y hozir chalindi, shu qo'shiq chalindi. Shunda mana bunday harakat qilgansiz, mana bunday harakat qilgansiz. O'shani hozir o'tirgan joyingizda master class sizga bir ko'rsatib beringchi, ha? Chala olsalar yaxshi bo'lardi. Qayimdi? Qayimdi chalinglar-da. Xorazm chiroqchiligi shunaqa raqs ko'chasmi? Xorazm cho'qishqi. Mana bunday qil. Nima degan bu ilonman, chaqib olaman deganimi? O'zi xorazmchan shunaqa anaqasi bor-da. Ha. Ha, mayli, qiynamaylik, qiynamaylik, mayli. Qiynamayman. Ha, bolalar, atakaga o'tasizlar bugun. Sekin-sekin boshlayapmiz. Xo'p, Yorqin aka, san'atkorni farzandi bo'lish osonmi? San'atkorni farzandi bo'lish menimcha o'ziga yarasha mas'uliyati bor. Bir tomondan yaxshi, bir tomondan to'g'ri, o'sha mas'uliyat juda og'ir bo'ladi. O'shaning uchun mas'uliyatni doimo ushlab yurish kerak. Mana yangiliklar ko'ramizmi? Yaqinda bir kliplar, qo'shiqlar, yangi qo'shiqlar chiqarasizmi? Bugun premyera bo'ldi qizim taronasini. Kecha MTV kanalida bo'ldi va endi hozir boshqa kanallarda qizim taronamizni premyerasi bo'ldi. Bu mavzuda kim qo'shiq aytishni tavsiya qildi sizga? O'zingizga keldimi shu g'oya? Bu ashulamizdan oldinroq chiqqan edi. 2-3 ta ashulamizdan birinchi oldindan berdik xalqimizga va qizim taronasi xalqimiz tomonidan yaxshi kutib olindi. Shuning uchun biz o'yladik, endi klip ham olsak bo'ladi. Chunki rezultat bo'yapti. Rezultat bo'lgandan keyin biz klip oldik. Ko'rishyapti hamma. Ko'rishyapti. Eshitishni boshlashdi MP3ni qizimmi? Keyin ha dedim, demak yaxshi bo'lar ekan. Yorqin aka, sizdan bir so'ramasdan chiqib qo'ydik. Xafa bo'lmaysiz. Hozir studiyamizga yana bir san'atkorimizni taklif etamiz. Ular sizdan ham kuchli san'atkorlar, tan olish kerak. Bolaligingizni sizdan yaxshi biladi, ishoning. Xo'sh, qani chaqiringlar. Tayyormi? Temurbek, marhamat, e'lon qoring. Marhamat, studiyamizga Zohida xonim Umarovani taklif qilamiz. Yaxshi yetib keldingizmi Zohida opa? Rahmat bo'ladi jonim. Siz yaxshimisiz? Men sizni chiqqan kuningizdan beri yaxshi ko'raman. Ki, mana shu yigit jonim bo'lam. Uy mana qizlarni yaxshi ko'raman. Rahmat. Sizlar bilan mazza. Bilasizmi, eng asosiysi beg'uborlik va samimiylik bor bu yerda. Mana haqiqat shu bo'ladi. Haqiqat achchiq bo'ladi, boshqa boshlovchilar endi hazm qila olmasligi mumkin. Lekin bizga yoqishdi. Shuning uchun sizga suvamiz bor, mana bu MT Shokichning choyi. Marhamat, tatib ko'ring. Xo'p, ichsangiz Yorqin akani bolaligini yaxshiroq eslaysiz. Bizga yordam. Bugun sizni yordamingiz kerak bo'ladi bizga. Yorqin akamga savol beramiz, ya'ni sizga ham beramiz. Yorqin akam yolg'on gapirsalar, siz to'g'irlab o'sha narsa haqiqatni bizga aytishingiz kerak. Albatta, albatta. O'zi yolg'on gapirmaydi bu. Yolg'on gapirmaydi. Yo'q. Bo'ldi. Yolg'on gapirmaydi. Boshladik. Yoshliklarida qitmir bo'lganmilar? Yo'q. Nima? Yo'q. Aksincha, bu sodda, samimiy, sizlarga o'xshagan, kelinglarga o'xshagan, vaqti to'g'ri bola bo'lgan. Kichkina kuchuvchalardan ukasini chaqirib, "Ana kuchuvni ushlab tur, singlisini." Kuchuvni ushlab tur, iltimos dedigan bolacha bo'lgan. Shunchalik qitmirligi ham bo'lmagan, mug'ombirligi ham bo'lmagan. Bo'lmasa bir tep o'tib ketsa bo'ladi kuchuvni. Shu balki kuchukka ozor bermagan yoki bo'lmasa samimiyligi to'g'riligidan rostdan shu kuchuvdan qo'rqqan u. O'zi muncha kuchuk, kichina kuchuvchalar bo'ladi. Domashniy qo'shimizni kuchugi. Agar men uni nimadir qilsam, qo'shnimizni bolasida yaxshi ko'rardi. Hadizda turardi u. Yorqin xo'jani nima aytibdan kelishini bilganda ukasi birinchi kirib ketsa, Ziyodaxon kuchukka qarab turman, kiraolmayapman deb turardi. O'zi mamundoqda, agar unga oyog'im tegib ketsa, u to'lib qoladi. Lekin ana lekin jahldor kuchuk edi-da u. Yo'q, bunga jahldor edi. Siz kuchuklar emas, qo'shningizdan qo'rqqan bo'lsangiz kerak. Yo'q, agar hozir nimadir qilib qo'ysam, ertaga qo'shnim meni bir umrga Zohida opa, farzandlarimga to'liq tarbiya bera oldim deb o'ylaysizmi?
Zor savol bo'ldi. Sizda informatsiya ko'p. Ani qutichani ichida qani qutichcha telefon. O'sha telefonni ichida keraksiz bizga zid, sizni tarbiyangizga ham zid informatsiyalar ko'p. O'shaning uchun ham men ba'zan o'ylaymanki, bular ko'proq ota-onasiga emas, bizga emas yoki jamiyatda bir qanaqadir o'zini qonun qoidalariga emas, o'sha soxta axborotlarga berilib qoldingiz. Hammalaringiz ham, hammangiz ham. O'ta soxtalik ko'p, juda ham ko'p soxta. Qanaqadir sizni vaqtingizni olish uchun balkim, qanaqadir pullaringizni olish uchun. Men ko'proq o'ylayman, ba'zan o'zi ham kech telefonlarda Yorqin xo'ja uxla. Yorqin xo'ja o'chir. Yorqin xo'ja yod bo'lib ketgan bo'lsa kerak, tushlarida ham o'shani eshitib yotsa kerak, telefoningni uzoqroq qo'yib qo'y. Yorqin xo'ja telefoningni o'chir. Bo'ldi ko'raverma, bo'ldi eshitaverma unaqa narsalarni. Men o'ylayman, soxta informatsiyadan ozgina qochsanglar kerak. O'sha ommaviy axborot vositalari kerak sizga. O'sha axborotlar ham kerak, ammo siz tanlab olishni bilishingiz kerak. O'shandagina biz tarbiyamizni to'liq qila oldik deb o'ylayman. Yorqin aka ko'proq kitob o'qish kerak edi, shu telefon ko'rmasdan kitob o'qish kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Albatta. Nima ko'rasiz-a o'sha yerda? Telefonda da. Qizlarni yozganlari. Yo, men Instagramda shu xabarlardan boxabar bo'lib turaman. Yo'q, kechasidagi bilib turishim kerak. Yo'q, kechasidagi yolg'on. Mana, hozir yolg'on gapirib, yolg'on gapirmaydi. Hozir yolg'on. Shu qizlarni milliard anu sobshenile SMS qildi. Nima deyapsiz? Bandnikni chiqarib qo'yibsiz. Yo'q, yozdirmayman. Yanim bola. Yo'q, bo'laman. Mana, siz buni chiroyli to'g'ri talqin qiling-da. Ya'ni muxlislardan kelgan SMS-larga javob yozish. Muxlislarga o'xshagan qizlardan muxlislardan kelgan savollarga javobroq qilib aytaman. Qiz muxlislardan kelgan savollarga savollar javob yozadi. Urushmanglar. Yana biz o'rtada qolib ketmaylik. Yo'q, urushmaymiz. Yorqin aka, mana onangizni aldagan kunlar ham bo'lganmi? Yaqin oralarda. Yaqin orada endi yo'q, endi ba'zi deb bo'lib turadi. Qachon yolg'on gapirdingiz? Sevgilim deb alda bolaman. Ke o'tirsa aytib qo'ya qoladi. Oxirgi marta 5 minutda aytdilar. Ba'zida endi nimadir konfet yegim kelib qolsa, o'sha narsalarda yolg'on gapirishim mumkin, lekin boshqa hech narsada yolg'on gapirmayman. Qoyil. Konfet. Agar konfet so'rasiz yeb qo'ysam, o'shanda aytishim mumkin. Konfet yemadim deyishim mumkin, lekin qolgan dolzarb muammolarda hech qachon aldamayman. Yorqin xo'ja o'zi yoshligida ham men juda ham bolamdan faxrlanardim, yurakdan aytibman. Juda ham o'zim xursand bo'lib ketardimki, biror marta bir xil bolalarni ko'rardim, ko'chalarda konfet olib bermasam, oysa aytgan, masalan, bolasi bir narsa olib beringchi, yerga yotib yig'lagan bolalarni ko'rardimda, kechimda o'ylardim, xudoga shukr, meni bolam shunaqa yig'laydi. Bo'lishi mumkin, meni pulim yo'q. To'g'ri. Bo'lishi mumkin, men o'sha kuni haqiqatan imkoniyatim yo'q, yoki bo'lmasa shu narsa bolamga zarar. Men doim cheklaganman bularni. Juda ko'p cheklaganman. O'shanda xursand bo'lib ketardimki, "Olib berasiz" deb turmagan uchun. Shu paytgacha ham, bu yoshgacha ham bitta yana sirni aytaman sizlar uchun. Yorqin xo'ja shu yoshgacha ham biror marta menga mana bu kiyimni olib berasiz, menga mana bunaqa telefon olib berasiz, yoki men mana bunaqa yeyishim kerak, mana bunaqa kiyishim kerak degan bola emas. 1-sinfdan 9-sinfgacha pochetni grамота bilan o'qidi va meni dadajonim uyida yig'ildi u pochetni grамоталар. Bugun men esimga kelmabdi-ki, shu 9-ta faxriy yorliq bilan har yil maktabni bitirdi, faxriy yorliq bilan. Shuni ko'tarib kelsam bo'lar ekan. Maktabda a'lo baholarga o'qidi. Bitta ham 4-ti bo'lmagan. Bo'l. Lekin qolsin, yolg'on gapirdingiz, Zohid aka. O'tirishlarni qarang. Qachon unaqa bo'lgan? Katta bo'ldi. Qachon unaqa bo'lgan? Katta bo'ldi. Yo'q, to'g'ri aytyaptilar. Hammasi rost. O'qituvchilar hozir eshitib turgan bo'lsa, diplomatik gimnaziyasini bitirgan, maxsus gimnaziyani bitirgan bu. O'zi bola matematik. O'zi matematikada o'qigan, juda ham yaxshi o'qigan va ustozlari buni hattoki biz kollejga, boshqa kollejga berdik. Endi men rosa xohladim buni turizmni bilsin, dunyoni ko'rsin desam, o'tdi matematika o'qituvchisi buni menga telefon qilib, qizim jonim, bu bola
kelajakda bu juda katta matematik bo'ladi deb. Yaxshi matematik. Yaxshi matematik bo'ladi deb boshqa litseyga perevod qildilar. Shunda bu arxitektura va qurilish litseyini bitirdi. Domlasi o'zlari perevod qildi. Bitta tavsiya beraymi sizga? Lekin buncha ko'p gapirmang. Aytaymi nimaga? Hali juda ham ko'p gapirasiz-da. Xo'p. Yoqin akam, necha kilo tug'ilganlar? 5 kilo 200. Vuy. Ana, men aniq bilardim hamma vuy deb qolishini. 5 kilo 200, bo'yi 58 cm. Hozir qarasam 600 gramga o'xshaydi. Tug'ilganlar deb xuddi shunaqa tug'ilgan bo'lsalar, shu bo'y bilan shu bo'ylari uzun chaqaloq, 3 oylik chaqaloqday tug'ilgan. Ammo bu kech gapirdi. Hech gapirmadi. 1.5 yoshda hamma bolalar gapiradi, mana bolam gapirmaydi. Hozir ham gapirmayaptilar-ku mana. 2 yoshga yaqin gapirdi. Bilasiz, men o'yladim, balki men san'atkor bo'lganim uchun ko'p qo'shiq aytib yorganim uchun bolani ezib qo'ydimmi-ki? Ko'p o'ylandim, ko'p qo'rqdim. Balki men shunaqa bola tug'dim, gung. Soqov bola tug'dim deb o'yladim. U faqat yurardi. Do'mboq suyimiz kotdi qolaydi-yu, lekin gung. Bir kun oyimga borsak, telefon jiringlayverdi. Telefonimiz parallel oshxonada ham bor, ayvonda ham bor. Hech kim ko'tarishga bormadi. Biz gap bilan ora bo'lib qoldik. Bir mahal bu kallasini ayvondan shunday chiqardi-da. Kutilmaganda bolam telefon zvinit, уже 2 часа. Поднимите, пожалуйста, трубку, dedi. Hamma qotib qoldi. Bilasizmi? O'shanda bildim, ey bu mug'ombir ekan. Haqiqatan. Nyanyasi bechora har kuni keladi. Men bunga mamnaqa o'rgatdim, mamnaqa o'rgatdim. Sizlar yo'g'ingizda gapiradi mashi. Sizlar kelgandan keyin gapirmaydi desa, dodasidan uyalardim-da. Endi hozir o'ylasam, qarang, yoshligida bu qo'shiq aytmadi, og'zini ham ochmadi. Qo'shiq aytmadi-ku bu. Men qo'shiqchi bo'ladi buni o'ylamaganman. 21 yoshida birdaniga bu qo'shiqchi bo'lib qoldi. Mana mug'ombirligi demak o'sha bolaligida bo'lgan, gapirmasligi. Gapirmagan, gapirmagan. Katta bo'lganda ham 21 yoshga kirganda qo'shiq aytardi. Qo'shiq aytardi. Yorqin aka, nima unaqa bo'lgan? Qani u yana nimadir bo'lib qolishi mumkin 3 yil ichida. O'sha davrlar. Sizlar kutmagan ishlar yana bo'lib ketdi. Yorqin aka, o'sha davrlar esingizdami? Gapirmasdan jimgina qaloqqina bola. Qani bir gapiring-chi. Esimda yo'q. Ya endi u ja unaqa yoshlarim esimda yo'q. Ba'zi joylari esimda bor shu ani ko'chalarda yurganlarim shu 5 yoshmi 6 yosh paytlarim esimda bor. 9-chi qavatda turardik. Lift ishlamasdi. Men ishoning, iltimos ishoninglar. Men buni kolyaskasi bilan ko'tarib olib tushardim. Yana kolyaskasi bilan ko'tarib olib tushardim, olib chiqardim. Ko'chaga chiqishimiz bilan bir armani ayol bolasi men bilan teng edi va bir tojik ayolni bolasi. Bolasini oti bittasini oti Suhrob, bittasini oti Aleksandr edi. U Sasha, Sasha derdik. Bu kolyaskadan tushardi. Shu Katya qarab turardi, Sashani oyisi. Aytardiki, "Какой славный мальчик." Sütki kakoy on slavni malchik. Nima gedisiz? Bu kolyaskadan tushib olib hech qachon bolalarni o'sha ikkita o'rtog'ini bilmayman, kolyaskasidan bir narsalarni titib, hech bo'lmasa yostig'ini olib berardi-da. Sovg'a qilardi o'sha nimadir bergisi kelardi ularga. Bir kun yana bo'ldi, biz bunga pulni yig'ib-yig'ib knopkali mashina olib berdik. Mashina katta. Biz o'sha 9-chi qavatda turamiz. Lo'lilar keladi. Ana sadaqa so'rab keladi. Lo'lilar kelsa, bu o'zi zo'rg'a olib berganmiz bolamizga shuni niyat qilib shu mamnaqa knopkada yuradigan mashinani u o'sha lo'li eshigini taqillatib kelsa nyanyasidan ham so'ramadi, hech kimdan so'ramadi. Mashinani beraverdi. Bolasi mashinani ko'rib qolganda lo'lini bolasini ushlab turgan bo'lgan bu uni berib yuborgan. Biz keldik, kechqurun keldik. Tetya Katya nima deyishni bilmaydilar. Bilasanmi, bolang dedi, majburman endi sizlarga bekitishga bekita olmayman. Bolang ana kecha olib kelgan nima mashinani berib yubordi lo'lini bolasiga. O, deb qoldim. Nimaga berasan dedim. Kim bularni berib oldilaring? Bilasizmi bu nima dedi? Ayajon, unda yo'q-ku dedi. O'sha bolada shu mashina yo'q-ku dedi. O'shanda o'yladim, demak, bolada o'zi shakllangan ekan, hammaga nimadir sovg'a qilish, nimadir berib yuborish. Men lekin juda ham xursand bo'lardim agar bolamni shu qo'li har doim yurakdan yetibman. Xayrli bo'lsa. Bo'l, endi bolalikka qaytmang. Hammasini aytib bo'ldingiz. Boshni og'ring. Yetib bo'ldim. Qolmadi. Qolmadi, qoldirmadim. Orqin aka. Labbay. Oyingizni qattiq xafa qilgan kunlaringiz ham bo'lganmi? 3 kun 4 kunlab gaplashmasdan. Endi ba'zida bu bunaqa holat menimcha har bitta oilada bo'ladi. Bo'ladi, lekin baribir men doim o'sha o'zim g'alati bo'lardim, xafa qilib qo'ygan paytlarim. Keyin yonlariga kelib doim uzr so'rardim.
bilasizmi, bu o'z oilamiz qo'rg'oni, lekin hattoki buni xafa bo'lishi ham, xafa qilib qo'yishi ham samimiy. Buni yarashishi zo'r. Eng zo'r yo'li bor buni yarashish yo'li. Bu keladi. Men qatti yotgan bo'lsam, o'sha yerga tiqilib indami yotib oladi. Gapirmaydi. Indami o'sha yerga tiqilib yotib oladi. 5 minut o'tirib o'tmas xurillab Kechirim so'ragani keladi-yu bilaman. Ammo bu 5 minut o'tar o'tmas charchab qoladi. Konsertlari, ishlari ko'p, tadbirlari ko'p, keyin uxlab qoladi. Keyin men bilamanki, men bolamdan xafa bo'lishga haqqim yo'q. Ammo men Yorqin xo'jani rostdan ham juda ham yaxshi ko'raman. Xafa bo'lganingiz esingizda yo'q, xurilla uxlab qolganlar. Esdan chiqib ketadi, chunki bolaku, yo'q, farqi yo'q. 1-2 uchta uxlab qoladi. U kechirim so'ragan bo'ladi menda. Kechirim so'rash bir odatingiz ham zo'r ekan, xurilla uxlab qolib, keyin kechirim so'rash. Antiqa. O'sha kechiring deganda. Nega aytibdi? Ayajon, kechiring deydi. O'sha qullar mo'ladimi, bir joylarga qo'yib qo'yadi. Azimjon, yo'q. Uchrashgan joyimizni qara. Toq-toq bilan uchrashmaydi, lekin Azimjon bilan Timur endi-endi uchrashadi. Azimjon, do'st. Kim tanlashda biladi? Indemiyim. Siz izlayotganingiz sizni ham izlamoqda. Endi bir shart bajarasizlar. Hozir ikkingiz bir-biringizni qo'shig'ingizni aytasizlar. Ijro qanaqa bo'lgan bo'lsa, sizlar ham xuddi shunaqa ijro etib berasizlar. Hozir taqlid namoyishi bo'ladi. Agar o'xshatmasangiz, qayta qila berasizlar. Bu taqlid bo'ladi jonim bola. Xo'p, kimdan boshlaymiz? Yorqin aka sizdanmi? Mayli. Mayli. Qani? Umar qaysi qo'shig'i aytadi? Yurt qadrini aytaman, endi harakat qilaman. O'zi qiyin deyman uchun bu ashula, lekin. Lekin menga ham qiyin Yorqin xo'jani, men qaytara olmayman. Yo'q, to'g'risi. Qanaqam boshlang. 4 qator, 5 qator. Ha, 4 qator, 5 qator. Lekin taqlid bo'lishi kerak. Darba dar kezmasa kim? Yurt qadrin bilmas emush. Musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmas emush. Darbadar kezmasa kim, yurt qadrin bilmas emush. Musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmas emush. Voy, bu to'chni o'xshatdi. Ya, unaqa o'zi to'g'ri bir xil joylari bor-da, qiyin-da. O'xshamasa ham ona bar onada o'xshadi do'ora. Siz originalini qilib bering bo'pti o'sha. Voy, men lekin Yorqin xo'jani o'xshata olmayman. Jana. Buni nolalari menda yo'q, ammo men harakat qilaman. Ko'plar bo'lmas ishni o'zi yo'q bu dunyoda. To'g'rimi yo'q qilaga? Jana. Мы с тобой два океана, Jana. Keyin nima so'zi? Даже если мы в разлуке. Мы счастливы. Это страна, Jana. O'qoy. O'rtasida shunaqa nolani o'xshatdi. Hay, rahmat sizlarga, rahmat. A'lo darajada bajardinglar. Ming rahmat. Zohida, hozir Yorqin akamga savol beramiz. Agar ular yolg'on gapirsalar, siz to'g'rilab ketasiz. Xo'p, bo'ladi. Tayyormisiz? Birinchi savol. Tayyor. Yorqin aka, oyingiz tayyorlagan qaysi taomni sevib iste'mol qilasiz? Farqi yo'q. Nima ovqat tayyorlasalar, hammasi yoqadi menga. Men tayyorlasam bo'ldi. O'zingizga yoqmaydigan jihatingiz? Qaysidir jihatim. Qaysi birini ayting? Ko'plagan. Bo'pti, o'sha eng o'zingiz ayting anaqasini. Menga yoqmaydigan jihati nechi yosh farqi yo'q. Shu yoshgacha paypog'ini topolmaydi. Kiyimlarini topolmaydi. Istan chiqarib qo'yaman masalan. Ishxonamga telefon qilib, aya men bu qatta galstukim qatta, unim qatta, bunim qatta, hamma narsasini palochka qilib qo'yib bermasiz. Narsa qo'ysam yo'qotib qo'yaman. Hattoki yechinganda ham mana o'zini oldiga yechinsa ham o'shani ham qidirib yuradi. Oldida tursa ham qidirib yuradi. Qizni qidiraman. Isar ekan. Aya qani deb. Yo'q, yoqtirmay o'rgangan. Shu narsasini shuni ayas top berishga, ayas kiydirib qo'yishga. Mingta kalit yo'qotgan o'yi keldim, mingtasini. Kalit topasizlar? Kalit topasizlar bizaniki bo'ladi. Menga olib kelib beringlar. Xo'p, qaysi san'atkorni sevib eshitasiz? Qatdan o'zimizdanmi yo
farqi o'zimizdan, lekin ko'p. Hop, bittasiz. O'lmas Alloh Berganovni yaxshi ko'raman. Onam ashulalarini yaxshi ko'rib eshitaman. Abdulla Qurbonov ashulalari yoqadi. Eng yoqadigan bittasini tanlang iltimos. Kim deb o'ylaysiz? Qani qaysi birini ko'p eshitardim? Yoshigindami? Ha. Yoshigindi o'lmas Alloh Berganovni ko'p eshitardim. Yaxshi. Qotib bo'lib Abram Talmasni yaxshi ko'radi. Abram Talmasni. Abram Talmasni juda sevadi. Eshitmaydigan san'atkoringiz. Eshitmaydigani. Eshitmaydigan. Hammani eshitadi. Endi hammani eshitaman. Chunki yoshligimda balki eshitmagandirman, lekin hozirgi paytda shou-biznesdagi barcha san'atkorni eshitaman. Chunki bu mani soham. Men eshitishim kerak. Ertaga yaxshi ashulalar chiqarishim uchun kimda qatta qanaqa narsa ketyapti, hamma narsani bilib turishim kerak. Yorqin aka, aytilgan joyga o'z vaqtida borasizmi? Yo'q, yo'q. Ko'pincha kech qolaman, lekin kam holatda vaqtida kelaman. Aldayapti. Ana, aldayapti. Qana. Mana bitta aldadi. Hop. Ikkita. Hech qachon, hech qatga vaqtida bormagan. Yorqin aka, oyingizni qarindoshlaringizdan qizg'onasizmi? Endi qarindoshlardan yo'q, qizg'onmayman. Ko'p ishlatadigan so'zingiz qaysi? Ko'p ishlatadigan so'zim sevgilim. Sevgilim. Kim? Sevgilim. Man. Ha. Kim? Ha, uyda 2 soat bo'lsam, o'sha slavarni zapasini to'ldirib qo'yaman de bir kunlik. Sevgilim, sevgilim, sevgilim deb bilan. Chunki nega bu so'zni ko'p ishlatadi? Hech narsa mansiz bitmaydi-ku. Ha, to'ppa to'g'ri. Anu narsam qatta. Sevgilim, nima bo'ldi? Ana sevgilim. Voy, chopib yugurib zo'rg'a ulguraman. O'tdinglar mana, o'tdinglar. Bilasizda, ko'rsatuvimizni har doim ananasiga aylanib qolgan ko'rsatuvimiz sahna ko'rinishi biz tayyorlaymiz va kelgan mehmonlarimiz improvizatsiya qilib bu sahna ko'rinishimizdan chiqib ketishlar kerak bo'ladi. To'g'ri. Tayyormisizlar? Sahna ko'rinishimizda. Tayyormisiz? Men bilan Yorqin akam uyiga o'g'irlik kiramiz. Biz kelganmi? Ha. Timur sizni bolangiz bo'ladi. Sizlar televizor ko'rib o'tirgan bo'lasizlar. Qolgani improvizatsiya. Bo'ldi. Tayyormisizlar? Tushundingizmi? Tushundim. Zo'r gap kelib qoldi-yu, shuni ham aytib berishim kerak. Keyin aytib berasiz. Keyin mayli, shu ko'rinishdan keyin aytib beraman. Uyimizga o'g'ri tushgan. Oye, endi shu kech boshlandim. Ha, mash ko'rsatuvni ro'zi yaxshi ko'raman. Sen ham yaxshi ko'rasan? A, qatta yaxshi ko'rmaysan-ku buni. Men yaxshi ko'raman buni. Boshqaga oling deyurasanlar, men buni yaxshi ko'raman. Yo'q. Eng zo'r kanal mana shu. Ana ikkita bola chiqadi-ku. Bilimli, ziyoli bolalar. Kim o'tirib shuni ko'rgin. Ana ko'rdingmi qara bola? Savollarini qara. Gapirishni qarang, bir tinga qimmat bo'ldi. Yo'q, zo'r bo'ldi bular. Ana sana mana shaqa bo'lgan. Mana shaqa aqlli bo'lgan. Savollarni mana shaqa bergin san. Ustozlaringa ham, maktabda ham shunaqa bo'lgan bo'ladi. Asan olgan vaqt. Ha, tekshir. Tarakan kirgan mana shu yerga, tekshir. Oy, bu kim bu? Anaqa tarakanchilarni chaqiruvdinglarmi? Chaqirmadingmi? Tarakanchilar. Uylarni juda ham ko'p tarakan bosib ketibdi, o'shanga biz hozir. Har bir tekshir. Ha, hozir qattani dixlofos sovib olay hozir bir minut. Uzr, endi uzr. Eshigimizni ana qanaqa boshdinglar? Eshiklar ochib turgan ekan. Oy, bular o'sha ham bo'ladi. Ey, yorqin. Yo'q, nima bo'ldi? To'xtang. Eshigimizni. Nima dixlamiz? Avval. O'g'ri tushmasin iloyim, chunki biz o'g'irlab ketishar ekan. Boyagi gapni tugatib qo'ying. Yo'q. Qani. Biz shu paytda o'sha 9 qavatli domda turamiz, 9-chi qavatda. Bir mahal bu vannada bo'lgan. Kimdir eshikni taqillatganmi, kirganmi, maylide. Bir mahal bu vannadan turib, menga telefon qiladi. Aya uyimizga o'g'ir tushdi. Vannadan chiqa olmaydi. Tasavvur qilasizmi? O'g'ri bilib bo'lgan ekan. O'g'ri men ichkarida yuribman, menga telefon qiladi. Aya, kim turing? Siz ko'chadamisiz? Nima deyapti bu deyman. Yana aya uyga o'g'ri kirdi. Anaqa u koridorda yuribdi deyman. Men yuribman.
Hayotda shunaqa qiyin bo'lgan. Bu o'sha soddaligi buni va yetgan bola soddaligi mashhada bu nimalargadir ishonadi. Keyin eshigini taqib aya eshigim taqlatyapti, nima qilaman? Bu mamma eshiyot, emma o'sha o'g'ritsa. Bu rostdan ham ishonibdi. Judayam qo'rqoq bola bo'lgan ekansiz. Qoyil qoldim sizga. Ay sen tomoshabinlar, sizlar milliy telekanalda MTV Show Kids ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasizlar. Va bizning bugungi mehmonimiz, mehmonlarimiz Yorqin Xo'ja Umarov va Zohida va Umarova. Bosh qomimiz Indinim kiyim markazi. Mana, borib bemalol o'zingizga kiyim xarid qilishingiz mumkin. Hammaga 7 yoshdan 70 yoshgacha kiyimlar bor. Albatta boramiz, rahmat. Rahmat. Sifatli ham, hamyon bor. Yorqin aka, mana guruhingizda rossa erkatoy ekan. Siz oilangizda ham shunaqamisiz? Shikolatsang shikolat, banansang banan. Oilada ham xuddi shu. Uyda ham erkatoy. Yorqin aka, Alisher Uzoqov bilan tanish tomoningiz bormi? Alisher Uzoqov The Cover Up orqali tanishganman. The Cover Up orqali tanishganman. The Cover Up orqali mana xuddi o'zimni tug'ishgan akamdek yaxshi ko'raman u insonni. Undan oldinchi? Hurmatim baland. Undan oldinchi yoqmaga? Undan oldin yo'q. Yo'q. The Cover Up loyihasi orqali The Cover Up bizani shunaqa darajada birlashtirib yubordi. Eshitishimizga qaraganda siz The Cover Up'dan oldin qayergadir ketishingiz kerak bo'lgan ekan. Ha, The Cover Up'dan oldin Xitoyga ketish bo'lgan festivalga. Chunki undan oldin boshqa konkurslarda qatnashganman. Rezultat hech bo'lmaganda. Keyin uje qarasam chet elga chiqib ketmoqchi bo'lganman, o'sha yerda ishlamoqchi bo'ldim. Guruhim bilan birgalikda ashula etib. Keyin Cover Up boshlanib qoldi. Bo'ldi, shundan keyin qoldim. Sizni ko'plar tomosha qilishni boshlashdi. Ha, i mana hozirda Xudo yo'limizni ochdi, mana shu yerda yuramiz. Zohid aka, agar Yorqin akani qizlar so'rab kelishsa, rashk qilasizmi? Yoki telefon orqali qilib, "Alo, men Katya, men Yorqin akam qattilat." Bittasini aytaymi? Uzr, Zohid aka, uzr, faqat shu savolni Yorqin akaga beraylik. Iltimos. Yorqin aka o'zlari iqror bo'lsinlar ayblariga. Qani Yorqin aka, shunaqa holatlar bo'lgan, mana oyingizni oldarda o'tiribsiz, telefon bo'lyapti. Nilu deb yozib qo'ygansiz. Yana sizga tejkila qilib qo'ygansiz. Nilu. O'sha Nilu degan qizga gapim bor edi. Yo'q, qaraqasiga. Yo'q. Hoziroq gapim bor. Yo'q, umuman yo'q. Ishonmayman. Lekin, hozir mana kontaktlarim. Mana. Men xafa bo'lmangiz, Samarqand darvoza savdo markazida ko'rib qoldimki, ular bir qiz bilan yurganlarini. Ho, aldim. Ko'rdim. Liftdan tushib kelayotganingizni ko'rdim. Yo'qin aka. Nima bu? Sensatsiya. 3-chi yolg'on. Yo'q, bo'lmagan gap. Yo'q, Yorqin aka, rosta, aldaganim yo'q. Ko'rganiga ishonadi-ku, endi odam ko'rmaydi. Menimcha bizani guruhimiz anaqasi bilan yurilgan bo'lsa kerak, chunki guruhimizda bizda komanda juda keng. Guruhingizdagi qiz bilan qo'l ushlashib yurasizmi? Men hech qachon qo'l ushlashib yurmaganman. Aldamang. Yo'q. Yo'qmaydi, soqolingiz bo'lganda paltochalan kiyib olgansiz, liftdan tushib keldingiz, kulib turibsiz, qiz bilan gaplashib ketasiz. Bo'lishlar bo'lishi mumkin. Bu anaqa intriga. Yo'q, bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Yo'q, ona sifatida aytaman. Savdo markazida bu narsa. Bolajonim, men ona sifatida aytaman, bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Chunki Yorqin Xo'ja ishonasizlarmi? Men o'zim o'ylayman, Yorqin Xo'ja balki u qadar sevmas. Balki u sevmadi u qizni, lekin bu shunaqa mehrli odamki, hech bo'lmasa o'sha qiz xafa bo'lmasligi uchun ham qo'lidan ushlaydi. Men uni bilaman, men bolamni his qilaman. Yorqin aka, nimaga bo'lishi mumkinmi? Sizni hozir juda ko'p qizlar kuzatmoqda. To'g'rimi? Yo'q, ha, kuzatmoqda, lekin qanaqasiga shahar ichida, hamma odam ichida qo'l ushlashib yurish, bu menimcha hozir hech kimda yuz qolmadi, hozir hech kimda. Lekin menda yuz bor, men uyalaman odamlarning ichida qo'l ushlashib yurishga.
Bular hozir bo'rt turib tashadilar, qo'l ushlashib. Men aytaman, men aytaman. Aytdim, lekin siz bir marta ko'rganman, ko'rganman. Ko'rmagansiz. Ko'rganman. Hurmat qo'z. Bular menimcha bizi guruhimiz bilan klipimga syomka jarayonida kiyim tanlayotgansizlar. Bizani kostyumerlar bor, PR menejerlarimiz bor. Komanda kengda. Bularning komandasida qizlarni qo'lini ushlab yurishadi. Adashmasi yo'qmi? Mayli. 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 Sevmayman dedingiz. Bo'lmasam qanaqa qizlar yoqadi sizga? Top beram. Ko'ngli ochiq. Ko'ngli ochiq. Nu chiroyli ham bo'lish kerakda. O. Qalbi chiroyli qanaqa? Qalbi chiroyli bo'lish kerak. Qalbi chiroyli, ko'ngli ochiq, uyim joyim deydigan. Pazanda. Gaplashmasiz qayerdan bilasiz? Yo'q, yana ketdi shu savol. Ayasi gaplashib oladi. Endi mana onam gaplashib oladilar o'zlari. Bularga topshirganman. Bularga topshirganman. Yo, Zohid opa, nimaga mumkin emas? Nima siz hozir aytyapsiz, bo'lishi mumkin deyapsiz, to'g'rimi? Bo'lishlashib, to'g'rimi? Balki ular sevgilisidir. Yorqin akan-a? Onalik sezgil bilan o'ylayman. Yorqin xo'janing sevgilisi yo'q deb. Juda xohlardim Yorqin xo'janing ko'ngliga qarab, xarakteriga qarab, tabiati qanaqa, shunga qarab unga yondashib shunaqa qiz uchrashini. Iymonli, tavfiqli, ibodatli, qalban ibodatli qiz uchrashin juda ham xudodan so'rayman. Lekin hamma narsa bo'lishi mumkin. Mayli, bo'ldi. Bu mavzuga boshqa to'xtalmayman. Hali o'zimiz tashqari chiqqanda gaplashib olamiz, o'rganaga. Bu abzatni tashqari chiqqanda gaplashib olamiz. Rasmini ko'rsataman. Rasmini rasmga olganman. Attaylab ko'rasiz. Sariq soch. Sariq soch. Ana, rasmga olganman. Marhamat, hozir shart bajaramiz. Yelkangizdan kelar edi. Shart bajaramiz. Marhamat, studiya markaziga chiqinglar. Marhamat. Shundan iboratki, sizlar hozir tanqid qilasizlar. Taqlid emas, tanqid. Boshqa narsa beringlar, tanqid emas. Munojat Yo'lchiyeva, to'r qator bo'lsam, ashulalarni aytasiz. To'r qator ayta olmayman, chunki Munojat Yo'lchiyevani qaytarish juda qiyin. Harakat qilaman. Ey, dilbar jononim. Hoy, halimni xarob etmay voyay. Qoyil, qoyil. Dilnoz aka-da. Bir eshitaylik. Dilnoz aka-da. Azizlar, yaqinda mana shu san'atkorlarimizni yangi taronasi chiqyapti. Hozir duet etishyapti. Dilnoz aka, Alisher Fayz, Yusufxon Nurmatov. Qizim degan shular qilishibdi yaqinda. Shuni men bir xirgoy qilib beraman sizlarga, ular hali chiqarishmadi. Men sizlarga kak premyera. Ko'zlaringga boqsam dardlarim ketar. Sen va ukang bori menga yetar. Alloh bergan menga to'rt muchasi sog'. Sardorim o'g'lim, qizim xayrini sog'. Uni men ham bilaman. Bobosini erkasi, ona qizim. Quyib qo'ygan yoshligim xuddi o'zim. Siz borsizki yorug'dur mudom bu yuzim. Alloh bergan omonatlarim. Tez kunda premyera mana shu san'atkorlardan. Dilnoz aka, Alisher Fayz, Yusufxon Nurmatovdan. O'z qimmatli vaqtingizni ajratib bizni ko'rsatuvimizga kelganingiz uchun MT Showkitsning bosh homiysi va MT Showkitsning maxsus sovg'alarini qabul qilib olasizlar. Marhamat. Rahmat, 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 rahmat. Bu ham mengami? Rahmat sizga. Bular Yorqin akam. Bular esa kim? O'sha sizlar aytgan Samarqand darvozasi. Ha, Samarqand darvozasiga Nilu. Burib ketdilar, burib ketdilar. Bu qiz mani singlim. Singlisi. Ziyodaxon. Ziyodaxon. Qoyil, chiroyli tushgan ekansizlar, marhamat. Qoyil, qabul qilib oling. Rahmat sizlarga, katta. Samarqand darvozasidagi qizam o'sha singlim Ziyodaxon edi. Rahmat sizlarga. Ayzar, ko'rsatuvimizning bosh homiysi Injinim kiyim markazi. Ayzar, o'zingizni asrang va biz yaqinda yana ko'rishamiz. Hayır. Hayır. Rahmat, rahmat.
goes boy boy, all night goes boy boy. Indemim, siz izlayotganingiz sizni ham izlamoqda.